qaranglar, domlar davlat tomonidan arendaga beriladi. Hamma ham sotib olmaydi bitta-da. Chet o'tir qizim, chet o'tir mashina. Hozir. Hamma ham sotib olmaydi bitta-da. Vaqti kelganda, surati kelganda mashinaga remont qilib beradi. Butun domli odamlarni ko'chiradi-da, mana qaranglar. Nima dedim, mana lesami? Короче, shunaqalarni polni qo'yib, har bitta xonani remont qilib beradi davlat. Ana u ustalarning uyi. Mana bu, mana qizim. Kecha bugun bog'chaga bormaganmiz, a? Yo'q, tepadan ketamiz, qizim. Tepadan. Ozgina sho'monlagan. Doktorga olib chiqish foydasiz. Temperaturasi chiqsa ham, yo'talsa ham, hech narsa bermaydi. O'zim tuzli suvda oddiy temperatura tushiradigan paracetamol ichib olaman. Shu bilan o'tib ketadi. Bizda o'zi bahor kelib bo'ldi. Havo judayam zo'r. Lekin rosa chang. Hammasini vaqti kelganda ko'rishadi, to'g'irlashadi, remont qilib ketishadi. Germaniyaga borganimizda lekin mana shu narsalarni ko'rmadik. Molga borganimizda ham даже bitta dona tualet zo'rg'a topib borgan edik. O'sha ham platniy edi. Mana bog'cha. Частный bog'cha lekin tekin. Saburani shu yoqqa ham o'tkazmoqchi edik. O'tkazmaydigan bo'ldi. O'zini bog'chasi yaxshi dedi-da, o'zini bog'chasida qoldi. Вообще-то joy ham yo'q ekan bu yerda. Tekin частный bo'lsa ham. Ya'ni yonimizda ham bor, u ham частныйda tekin. Lekin Saburani bog'chasi davlatniki. Platniy. Qizim bilan uyda o'zbekcha gaplashamiz. Bog'chada shvedcha gaplashadi. Lekin qattandir inglizcha o'rganyapti. Shvedcha ham gapirmaydi, o'zbekcha ham gapirmaydi, inglizcha gapiryapti. Lekin словari, lekin nimagadir inglizcha chiqadi. Quloqli zirehlarni hammasini olib tashlab oxiri mana bunaqa serebrodik. Shuni ham tortda chiqara olmagandan keyin tan berdi taqdiriga. Oyog'idagi sifatgan ekan, kuzda olgan edik. Pastga katta o'tib ketyapti qizimkam. Qizim?